Shamshodning qo'lida faqat oq-qora rasm qolgan. Eri 10 yil oldin miyadan ketgan. U qishloq yonidagi chegarada Pokiston harbiylarining kiyimlarini yuvib, tirikchilik qilardi. Kunlarning birida u uyiga qaytib kelmadi. Pokistonini Hindiston chegarachilari ushlaganini aytadi. U har kuni tushlarimga kirib chiqadi. Tushimda u tirik va menga g'amxo'rlik qilayotgan bo'ladi. Tanimda jonim bor ekan. U tirik bo'lsa, bir kun qovushamiz degan umidda yashayman. U taqdirga bitilgan azobni tortayapti. Shamshod mana shu yerda erining eshikdan kirib kelishini kutib 13 yilini o'tkazdi. Uning eri va boshqa erkaklar bedarak ketgach hamda chegaralar orasidagi otishmalar sabab butun qishloq ahli bu yerlarni tark qildi. Ular chodirlarga ko'chirildi. Kashmir dunyodagi eng harbiylashgan mintaqalardan biri. Hindiston va Pokiston askarlari chegaradagi nazorat nuqtalari deb nomlangan joylardan bir-birini kuzatib turadi. Mahalliy erkaklardan biri Pokistonga qaytishning uddasidan chiqqan. U shaxsini oshkor qilishni istamadi. Uning ovozini ham o'zgartirdik. O'zimizning yerimizda o't o'rayotgandik. Yonimizda mollarimiz o'tlab yurgandi. Harbiy kiyimda bir nechta odam keldi va hindistonlik ekanligini biz ularning yerida yurganimizni aytishdi. Hindiston harbiylari o'z lagerlariga olib ketayotganini bilganimizdan keyin bizni qo'rquv bosdi. Hech narsa ko'rmasligimiz va eshitmasligimiz uchun boshimizga qop kiydirishdi. Har safar aybsiz ekanligimizni aytganimizda bizni kaltaklashardi. Uning oilasi vahima ko'tardi. Pokiston harbiylari hindistonlik hamkasblari bilan bog'landi. Ular erkakni bir haftadan so'ng qo'yib yuborishdi. Qancha odam yo'qolganini hech kim bilmaydi. Mahalliy tashkilotlar bunday holatlarni 2005-yilgacha qayd qilib borgan. O'smirlar dohil 300 erkak bedarak ketgan. Oldin kimdir chegarani adashib kesib o'tsa, Hindiston ham, Pokiston tomoni ham uni qaytarar edi. Ammo hozir ikki davlat o'rtasida munosabatlar taranglashgan. Otishmalar soni ham oshgan. Endi ular ko'plab begunoh erkaklarni o'ldirib yuborishmoqda. Bizni hatto ogohlantirishmaydi ham. Hindiston rasmiylari bu da'volarni rad qiladi. Ular Pokiston chegara osha qurollar o'tkazayotganini aytadi. Lagerda Shamshodning jiyani turmushga chiqmoqda. To'y avjida. Shamshod sevgi qo'shig'ini aytadi. Xayolida esa turmush o'rtog'i. Ammo uning hayot yoki yo'qligi noma'lum.